Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Do'konimizga yangi turdagi polavtomat svarka apparatimizdan kelgan. Narxini hozir tanishtirib, xususiyatlari bilan tanishtirib o'tib ketamiz. O'ta original apparatimiz keldi. Polni kampir, kaskalari bilan, zavodski o'sha maskasi, kemping dirjagi, kemping dirjagi nasadkasi va massakabeli dirjagi plus remeshoki. Bu ko'tarib yurganda yelkaga ilib olish uchun bo'ladiki, o'zini zavodski o'shotkasi bo'ladi. 220 ga ishlaydi doklaring. 160-170 bo'ladigan holatda ham bemalol ishlaveradi. Ikki xil rangidan bor, ko'k rangidan va qizil rangidan. Qaysi birini xarid qilsalar ham mana shu komplektdagi narsalar qo'shib beriladi. Bunga kempingga, ya'ni o'sha to'liq avtomatiga 5 kilolik sim qo'ygan holatda ishlataverasiz. Mana apparatlari ham o'ta original. 5 kilolik sim qo'yasizlar, mana kemping dirjak mana bu joyga ulanadi, sim chetdan chiqadi va massasi mana bu svarkani plus joyga ulanadi. Ishlataverasizlar bemalol. Svarka apparatda mana massasi bilan dirjak ulanadi, bemalol to'rligacha bo'lgan elektrodlarda yoqaveradi. 220 tok orqali ishlaydi. Xo'p, mana belkalarini ko'rishlaringiz mumkin shunday yo'llarga. Bunga gaz balon qilib, kislorod ulab yoki gaz ulab ko'tarib yurishlaringiz shart emas. O'zi tokka ulasalar ham bo'ldi, sim orqali ishlataveradi. Eng zo'r modellardan biri hozir. Buni narxi 1.650.000 so'm. 1.250 markalisi. Undan arzonroqlari ham bor. 1.200 lari bor, boshqa brend toylari ham bor, arzonroqlari bor. Lekin effekt beradigan garantiyasi bor. 6 oy garantiya beriladigan apparatimiz mana shu bo'ladi. Eng zo'ri 1.250 markali komplektda hamma narsalari bor. Bemalol to'rlik elektrodgacha yoqaveradi, bag'i 5 kilolik simni qo'ysalar ham bemalol ishlataveradi. Kemping dirjaklari ham mana original qalin. Mana shu holatda ishlataverasizlar. Mana dirjak bekka tushadi. Bu kulchatrni kabeli mana bu yerga keladi. Shu holatda ishlaveradi. Massani svarkani plyusiga olib qo'ygan holatda ishlataverasizlar. Narxi 1.650.000 so'm. Kam bor kelishtirib beramiz. Manzilimiz Qo'qonda svarka apparatlar magazini bo'ladi. Barcha turdagi svarka apparatlarimiz bor. Kimga kelsa, kerak bo'lsa kelib xarid qilib ketishlari mumkin. Dastavkalarimiz ham bor. Kelishgan holatda 12 ta viloyatga chiqarib beraveramiz.